gel, gizme çoxan gerek gel. Siz? Nima qilyapsiz bu yerda? Chiqib ketdi-yu xonamda. Kelin. G'alati turamisiz? Men. Nima qilyapsiz meni xonamda dedim? Bilmasan, xayol bilan kirib qolman. Yomon xayolga bormang. Chiqib ketdi-yu xonamdan, hoziroq chiqib ketding deyapman sizga. Nima istayapsiz meni chiqib ketding dedim? Xayol bilan kirib qolman. Ye. Men. Jahon kerak-ku? Jahon. Bu yerde nima qilyapsiz aka? Men Jahonga bilmasdan oldin bu xonada biz yashardik. Shunga bilaman qayerda yashaganingiz. Bu yerda nima qilyapsiz deb so'rayapman. Aytamanku. Axir xayol bilan bo'lib bilmay kirib qolman. Yomon xayolga borma uka. Men yo'ligimda xotinim ustiga bostirib kelasiz-ku, yomon xayolga bormaymanmi? Sen tushunmadin. Men bostirib kirganim yo'q, Jahongir. Unda xotinim o'zi chaqirgan ekan-da. Ha? Jahongir aka. Kelinni tinch qo'y, Jahongir. Anglashilmovchilik bo'ldi, deyapman senga. Xayol bilan bo'lib, o'zim bilmagan holda kirib qoldim. Kechir meni, uka. Kelin, xudo haqqi, siz ham meni kechiring. Men butunlay gangib qoldim. Hammasi ostin-ustun bo'lib ketdi. Qaynanam uydan haydadi. Oyim bu yerda qarg'iyman deyapti. Bir tomonda onam, ikkinchi tomonda xotinim bilan bolam. Boshim g'ovlab ketdi uka. Nima qilarimni o'zim ham bilmay qoldim. Meni kechir, Jahon. Kelin, meni kechiring. Opajon-ku.